Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Arzon, lekin sifatli кухонный mebel keldimi deganlar uchun keldi, mana ayni shunaqasi. Dizaynini qarang, hozirgi trenddagi to'q yashil rang, sifatli laminatlardan foydalanilgan. Dizaynlari oq, tillarang, qora hamda o'sha hozirgi kundagi dark green ranglardan foydalanilgan. Ledlari bor, kechqurun yoqib qo'ysangiz juda ham chiroyli bo'ladi va mexanizmlari ham, bu ham juda ham zo'r. Yengil, silliq ishlovchi mexanizmlardan foydalanilgan. Qarang, biror joyda зазор i yo'q. Judayam original ish bo'lgan. Mazali taomlarni bemalol ushbu кухонный mebellarimizda tayyorlashingiz mumkin. Oyiga 353 900 so'mdan chiqadi. Va boshqa assortimentlarni ko'rish uchun, kuzatib borish uchun bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.